Bugun 2025-yil 1-iyul Sirdaryo viloyati Sirdaryo tumani Ziyokor mahallasidagi 49-konturdamiz. Ushbu konturda Xalq banki Sirdaryo shahar filiali bilan hamkorlikda 12 gektar yer maydonida oshog'i ekini ekilgan. Bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida. Bu yerda 12 gektar yer maydoni o'rtacha yillik sotixdan 24 ta dehqon xo'jaligi tashkil qilingan va oshog'i ekini ekilgan. Oshog'i bugungi kunda 2 marta mineral o'g'it bilan, 1 marta tabiiy o'g'it bilan oziqlantirilib, 3 marotaba sug'orilgan. Yetishtirish jarayoni 120 kun davom etadi. Oshog'i ekinni o'rtacha 1 gektardan 25-30 tonna hosil olish reja qilingan. Ekin ekib, ikkinchi ekinni o'rniga ham yuqori daromadli mahsulotlardan ekish rejalashtirilgan. Maqsadimiz shu fuqarolarni yanada daromadini yanada oshirib borishdan iborat.